Lekin легковой mana shu yerga kirsa bo'ladi. Mana yerni ichi zoom ko'ryapmizmi? Bemalol o'ngga deyapti. Katta kiradigan joyimiz, mana katta joy. Bemalol o'rtadan olib kirib kelyapmiz. Парковка da mana yozib turibdi. To'g'ri olib bordik. O'rtadan mana to'g'ri olib boramiz. Uzun sariq chizuvdan o'tdik. Shu yerda 2 minut sanashni boshlaydi отдельно. Bordik. Боковой oynamizni tagidan, ya'ni sariq chizuv полный ko'rinishi kerak. Mana bunga o'xshagan rasmga o'xshab ko'rinishi kerak. Ana shunda to'xtaymiz. Orqaga urdik, rulni до конца chapga kiradigan tomonga burdik. И mana orqaga kirib, oq chizuvga orqa g'ildiragimiz chiqishi kerak. Bu контрольный chizuv. Контрольный chizuvga orqa g'ildirak sal chiqdi, bo'ldi. To'xtadik. 1, 2, 3, 4 deb sanadik. И to'g'ri endi chiqib ketishni boshladi. Mana katta bu yerda bemalol. Боковой oynamiz burchakka keldi, o'ngga burdikda sal yurib turib.